assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzumuz demografik prognoz mavzusi mavzu rejasi quyidagilardan iborat birinchisi demografik prognoz haqida umumiy tushuncha ikkinchisi demografik prognoz tarixi uchinchisi demografik prognoz turlari to'rtinchisi demografik prognoz metodlari demografik prognoz haqida umumiy tushuncha deganimizda demografik prognoz bu ma'lum bir hudud aholisining soni tarkibi va demografik vaziyati istiqbolini kelajakdagi holatini ilmiy asoslangan holda oldindan aniqlash aytib berish tushuniladi har qanday ijtimoiy iqtisodiy prognozlar demografik prognozlar zaminida tuziladi shuningdek demografik prognoz kelajakda ishlab chiqarish lozim bo'lgan mahsulotlar miqdorini rejalashtirish uchun avvalo kelajakdagi aholi soni yosh jinsiy tarkibi oilalar soni va eng asosiysi ularning ehtiyojlarini bilishda va ayniqsa aholining yosh tarkibi va uning o'zgarishini oldindan aytib berishda muhim ahamiyatga egadir Demografik prognoz tarixi demografik prognozlashtirishda dastlabki izlanuvchilar rim va gretsiyada kuzatilgan ilmiy asoslangan birinchi demografik bashorotlar o'n yettinchi asrning oxiri 18 sakkizinchi asrning boshlarida leonard elert hamda tomas maltslar tomonidan ishlab chiqilgan yigrmchi asrning yigirmanchi yillaridan boshlab aholi o'sishining asosiy komponentlari tug'ilish o'lim jarayonlaridagi o'zgarishlarni hisobga olgan holda takomillashgan uslublar yordamida demografik prognozlar hisoblana boshlanadi o'sha yillarda fransiya germaniya italiya daniya davlatlarida aholining kelajakdagi miqdori demografik prognozlar orqali aniqlanadi bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yili tarasov strumenlar bir ming to'qqiz yuz yigirma bir 1941 ming yillar uchun rossiya aholisining demografik isbolini ishlab chiqdilar novoselskiy payavskiy petux karchak chekurkovskiy kominko babaninlar tomonidan ham demografik prognozlar ishlab chiqilgan demografik prognozning metodlari rossiyalik aholishunos olim Bayarskiy, s urlanis a borisovlar ishlarida keng o'rin olgan o'zbekistonda demografik prognoz ishlab chiqishi asosan 1960 yillardan boshlanadi respublikamizda dastlabki demografik prognozlar aholishunos olim qoraxonov rahbarligida 62 80 yillarda ishlab chiqilgan keyinchalik respublikamizda mullajonov ubaydillayeva ali qoriyev bo'riyeva maksakova boshqalar har tomonlama mukammal prognozni ishlab chiqishdi va ularning muddati o'ttiz yilgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi ushbu prognozlarda aholining tug'ilishi o'lim jarayonlari aholining migratsiyada sodir bo'lishi mumkin bo'lgan o'zgarishlar ilmiy asosda o'rganiladi va prognoz qilishda hisobga olinadi demografik prognoz turlari to'rt qismdan iborat birinchisi ilmiy texnikaviy ikkinchisi ijtimoiy iqtisodiy uchinchisi tibbiy biologik to'rtinchisi harbiy siyosiy turlarga bo'linadi demografik prognoz tiplari quyidagilardan iborat birinchisi aholining soni prognozi ikkinchisi aholining tarkibi prognozi uchinchisi demografik jarayonlar prognozi grafik prognoz metodlari demografik prognoz metodlari deb bu ma'lum bir davr orasida qilinayotgan prognozda qo'llaniladigan barcha usullar uslublar majmuidir demografik prognoz metodlari quyidagi to'rt qismdan iborat birinchisi ekstrapolyatsiya metodi ikkinchisi yoshni siljitish metodi uchinchisi ekspert baholash metodi to'rtinchisi ekonometrik modellashtirish metodidan iboratdir demografik prognozlar metodi formulasi quyidagidan iborat p 1 prognoz qilinayotgan davrning oxiridagi aholi soni p 0 prognoz qilinayotgan davrning boshlanishidagi aholi soni k prognoz qilinayotgan davr uchun nazarda tutilgan aholining aal o'sishi t prognoz qilinayotgan davr e natural logarifmlar asosi bugungi darsimiz shulardan iborat edi xayr salomat bo'ling